Assalomu alaykum kuzatuvchilar hamda kanalimiz obunachilar. Ish jarayonlarimiz davom etmoqda. Mana ko'rib turibsiz, mana bu reaktorlarimiz ustini 80% soya setkasidan foydalangan holatda ustini mana shu holatda yopib chiqdik. Bu sinov tariqasida qilindi. Ya'ni mana bu joyimizga bahor mavsumida yopuvdik. Natija yaxshi bo'lgandi. O'shaning uchun mana barcha bu reaktorlarimiz ustiga yopdik. Xudo xohlasa, agar natija yaxshi bo'ladigan bo'lsa, buni bir qator siz aka-ukalarimizga obzorlarni qilib, natija bo'lgandan keyin sizlarga ham tavsiya qilamiz. Bu reaktorlarimizga oziqa berish ishlari davom etmoqda. Mana shu joyimizdan video qilgandik. O'tgan videolarni kuzatgan bo'lsangiz, bu reaktorlarimiz ustidan butlar ko'kargandi. Xuddi mana shu holatida. 1-2 kuncha oldin Surxondaryo viloyati Qiziriq tumaniga mana bu joylarimizdan cho'lchanglar bergandik. Bu reaktorlarimiz ustidan mana shu holatida, turgan holatida o'tlar o'sgan bo'lsa, shu turgan holatida ustidan bir qator go'ngni qalinligini 7-8 sm qalinlikda berib, ustidan 5 kun davomida kuniga 2 mahaldan suv berdik. Chunki kunlar isi boshlagandi. 2 mahaldan issiq kunlarda suv berishning sababi cho'lchanglar suv berilgandan keyin yangi oziqa tepasiga chiqadi-da, agar kunlar isib ketsa, tagiga tusha olmay qoladi. O'shaning uchun issiq kunlarda cho'lchanglarga oziqa berilgandan keyin kuniga 2 mahaldan 5 kun davomida suv berilyapti. Namligi normal holatga kelgandan keyin esa kuniga 1 mahaldan kun aro berilib borilyapti. Bu reaktorlarimizga oziqalarni berdik. Endi cho'lchanglar yangi oziqalarga qay holatda o'tgan jarayonni kuzatamiz. Cho'lchanglarimiz yangi oziqalarga shunday zich holatda o'tib boshlabdi. O'zingiz ko'rib turibsiz. Buni ustini yopmaganimiz sababi mana endi Xudo xohlasa somonlar o'rilib boshlaydi. Agar ungacha setka natijasi yaxshi bo'ladigan bo'lsa, setka tutib tashlaymiz ustidan. Agarda setka natijasi unday natija bermaydigan bo'lsa, shunday ustidan somonlarni yopib, yozdan asraymiz. Ya'ni yozning issiq kunlaridan cho'lchanglarimizni asrab, bu reaktorlarimizdagi Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchanglarining zichlik holatini siz aka-ukalarimizga bir qator ko'rsatib boryapmiz. Cho'lchanglarimiz yangi oziqalarga juda yaxshi holatda o'tgan. O'zingiz ko'rib guvohi bo'lib turibsiz.